Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Mahalla telekanalida demak-demak ko'rsatuvi boshlandi. Qadrli muxlislarimiz uchun biz doim harakatdamiz. Noodatiy ko'z ko'rib quloq eshitmagan ovqatlarni, yeguliklarni tayyorlash uchun va ular qayerda bor ekan deya izlanib, oshpazlar bilan hamkorlikka chiqib, siz uchun yana bir ajoyib yeguliklardan bugun tayyorlanishini o'rgandik. Biz ijodiy guruhimiz bilan yana safarga chiqdik va siz aziz muxlislarga yangicha ovqatlarni tayyorlanishini o'rgatish uchun hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Asaka shahridamiz. Bugungi oshpazimizning ta'rifini biz eshitganmiz, bilganmiz. Mana shu oshpazimiz ta'tilga kelgan paytlarda biz xabardor bo'lib qolaylik. Bunaqa oshpazlarni topish oson emas. Keyin hozirgi kunda mana bilamiz yurtimizga xos xullaskalom ko'rsatuvimizni boshladik. Demak, bugun ko'rsatuvimiz qahramoni Avazbek aka aziz. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xursandmiz. Xush kelibsizlar bizning xonadonga. Shu ahvoli endi xafa bo'lish yo'q, choyxonalar men. Endi Asakadagi, Andijon viloyatidagi to'g'ri boshqa viloyatlarga ham boramiz, lekin Andijon viloyatidagi eng asosiy reja qilingan oshpazimiz Avazbek aka bo'ladilar. Garchi o'zlari juda ham xabardor bo'lmasalar ham, endi sizdagi oshpaz topish oson emas. Endi xorijda xorijiy o'sha bir zamonaviy ovqatlar tayyorlash bo'ladigan oshpazga duch kelganmiz. Biz bo'lmaganda 2 ta, himmat qilishsa 4 ta kamida ko'rsatib yozishimiz kerak. Endi bir bitta da berilmaydi shu sonda. Ko'rsatuvlarimiz davomida efirga uzatiladi. Xo'p, gap yo'q, beramiz. Xo'p, demak bugun qanaqa ovqat tayyorlaymiz bu sonda? Yevropa taomlaridan qilib beraman, zo'r qilib sizlarga. Bunga ketadi tovuq go'shti. Champignon qo'ziqorin, sarimsoq piyoz, oddiy piyoz, tuxum, un ketadi. Bu nima? Bu smetana. Qaymoq qilsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. 30%. O'zi ovqatimiz nomi nima bu yevropacha ovqat? Nom bormi? Bor, julien degan. Endi ish nimadan boshlanadi? Ish hozir birinchi xamirdan boshlanadi. Marhamat. Xamirni olamiz, endi yayib, kesib. Magazindan olmadik biz. O'zim ham yo'qdi. Samimiy qilib zo'r qilib qo'yaman. Tabiiy. Tabiiy qilib beraman. Endi xamir har doim ham birinchi tayyorlanadi, chunki bu dam olish kerak bo'ladi, ish kerak bo'ladi. Demak, marhamat. Hozir bularni olib tashlaymiz, olib xamirni boshlaymiz. Ha, xamir yoyish uchun joy bo'shatamiz. Joy bo'shatamiz. Bularimiz o'ylangan tayyor. Yo'q, yo'q, idish kesamiz. Mashinada qilaman. Ha, buni sizda qilasizmi? Man bunda qilaman desiz, hamma ham shuni stol ustida qiladi endi tovada. Ishda qilaymi? Tovaga solib qo'yaman. Barqaroq ketaveradi. Ha? Yo, tovada qiling. Qaysiz qulay sizga? Mo'q qiladi. Ha, bugun. Qadriy dedim shu bilan, yoyib turib, xamir qilsa bo'ladi, ko'rdinglarmi? Ijolat bo'ldi. Ha, endi men hamma tovada qiladi-yu, endi suv quyib. Yo'q, yo'q, tomoqqa qilib. Suv, tuzli suvga quyamiz, bitta tuxum chaqamiz. Aralashtiramiz. Qiziq bo'ladi, qanaqa darajada tomoshabinlar. Biz to'g'ri qilishga o'rganganmizda, ko'zimizdan ko'rib, idishda qilishga. Bu osonroq. Endi mashinaga yuring aka. Xamir qattiqroq bo'ladimi, yumshoqroq bo'ladimi? O'rtacha. O'rtacha. Aka, endi baribir so'rash kerak-da, necha yildan buyon oshpazlik bilan shug'ullanasiz, qachon boshlagansiz? Men 5-sinf sinfda boshlaganman. Oho, 5-sinf sinfda bo'lsangiz, siz bir 20 yil bo'ldimi? Yo'q, 30 yildan bo'ldi. Yo'q. Nima tug'ilganda boshlagan ekansiz? Bu yevropacha ovqatlarda qachondan boshlandi? Yevropachalar endi chetga chiqqanda boshlangan. Ha, xolidi. Ustamiz Yevropa eski povar edi, shu odamdan boshlaganmiz. O'zi bu yerda milliy taomlarni boshlagansizmi? Ha, milliy taomlar. Esdan chiqib qolmaganmi hozir? Yo'q. Hozir o'zi qaysi davlatlarda yoki o'sha qaysi taomlarni o'rganasiz, qaysi millatlar, masalan, yevropacha degan bilan o'sha Yevropaning ham qaysidir davlatlarining taomlari bo'ladi, to'g'rimi? Ha, bo'ladi. Endi biz bizga menyu bersa, senga qarab qo'yamiz. Ha, sizga buyurtma tushsa bo'ldi, qaysi ovqat? Tushsa, senga qarab sizga chiqarib beradi. Tek kartasini shunga qarab qilasiz deb.
qadrli teletomoshabinlar, jarayonlarni ko'rdingiz, boshlanish bilan tezlashib ketdi, chunki oshpazlarimiz sizlar shu yerda o'sha menyu tushadingiz-ku? Qaysidir masalan o'sha 10 daqiqa, 20 daqiqa ichida ovqat tayyor bo'lish kerak, to'g'rimi? O'shaning uchun oshpazimiz sal tezroq ishlayaptilar, shuning uchun biz ham to'xtalishlarsiz tasvirga olamiz. Ba'zi tasvirga olishlarida kadrlarda biroz xatoliklar bo'lsa yoki bir joylar o'tib ketib qolsa, aytib yurmaysiz, chunki ovqatni o'rganishimiz kerak edi. Endi nima qilamiz? Endi to'g'rashtiramiz, suvayni ajratsam go'shtni. Qadrli teletomoshabinlar, bu yerda go'shtni aynan lahm joyi ovolinyapti, qut suyaklari shilib tashlab yuborilyapti. E'tibor qaratasizlar. Endi 5 yoshdan oshmasingizda boshlagan bo'lsangiz, kimda o'rgangansiz? Bu yerda ustozlar bo'lgan, to'g'rimi? Bo'lgan, bo'lgan. Eslasizmi? Birinchi o'qituvchisini odam eslab qoladingiz, siz ham eslab qolganmisiz? Birinchi ustozim Ulug'bek degan aka bo'lgan. Shu aka bilan ishlab 11-sinfgacha, keyin 11-dan keyin Zoyeba degan opa bo'lgan. Shuni qo'lligi ishga borib, shu zo'yibdan o'rganganman. Ko'p narsa. O'zbek taomlari ham, to'g'rimi? O'zbek taomlari. Yo, yevropachalarda ham. Yevropani bitta ikkita o'rganganman. Anaqa. Asosan o'zbekcha milliy taomlarni. Juda yaxshi. Xo'p, endi nima qilamiz bu yerda? Endi buni to'g'raymiz. Salyonka qilib, qalamcha, qalamcha qilib. Qilamizmi, xuddi shunga o'xshab to'g'rilar. Maydalanmaydi bundan tashqari? Yo'q. Xo'p, endi mayli, milliy taomlarni bu yerda o'rganibsiz. Yevropacha taomlarni kimdan o'rgangansiz? Qayerda o'rgandingiz? Bu bir joyda odatda ko'p o'qishadi-yu u yerdagi oshpazlar. Yevropacha taomlarni. Yo, shogird tushib o'rganganmi? Shogird tushib, ash Rossiyada. Rus kishidan o'rganganman. Shu kishi o'rgatgandir Yevropacha taomlarni. Qancha vaqt ketdi Yevropacha taomlarni o'rganishingizga? Masalan, bo'ladi-yu ma'lum muddat, shogird bo'lib yurish. 1 yil o'rganib olgan. Endi bu yerda o'sha milliy taomlarni oshpazlikdan xabaringiz bo'lganligi uchun. O'zi oshpazlar ko'radi-yu mana ovqatga bir xillar qarab turib baho beradi, bir xillar yegandan keyin nimalar qo'shilganini biladi. Pishish jarayonidan, o'sha ish jarayonidan ham aytib beradi-yu ovqat o'xshamadi. Boshidan shunaqalar bo'lganmi? Bitta shunaqa oshpazlar. Siz ham shunaqa darajaga yetganmisiz? Men ham qaynasidan qaynatayotganda bilaman, qo'g'irilayotganda bilaman. Qanaqa chiqishi? Qanaqa chiqishi? Endi tuzini bilgandinglar, bilib olaman o'sha men. Qanaqa nima ketgan. Ho'p, mayli, hozir endi nima qilamiz? Hozir ham piyozni to'g'raymiz, to'g'ri. Shu o'rinda qadrli tomoshabinlar, yaqinda bir doktor odamni bergan ma'lumotini o'qib qoldim, eshitib qoldim. O'zim, ya'ni san'at darajasiga deyilgan san'at deymiz. San'at degani aynan biz qo'shiq yoki qanaqadir teatr, aktyorlik emas, aynan san'at bu daraja hisoblanadigan har bir ishni egasi eng yuqori pog'onaga yetganda professional daraja bo'ladi, ustoz deymiz. Eng yuqori darajaga yetganda u o'sha tayyorlagan narsasini san'at darajasiga yetkazadi. Ya'ni bu san'at degani o'sha rassomchilik bir narsa emas. Har bir sohada odam san'at darajasiga yetar ekan, u professional kasb egasi bo'lganda o'sha ishidan nima deydi? Yuqori baho berish bu san'at deyilar ekan. Ketganda biz buni grammlarni aytmaymiz, bu qancha gramm go'shtga qancha yarim kiloga 2 ta piyoz. Yarim kilo go'sht. Go'shtga keladigan piyoz foydalanyapti. O'zi buni 200 gram piyoz. Mana me'yori bormi yo go'sht ko'proq ash ko'radigan ko'proq go'sht qorsam bo'laveradi. Tabga qarabdi. Demak, asosiy mahsulotda ishlatilishi kerak. O'zi biz kamerani nari tarafga qo'yib berishimiz kerak ekan sizga. Asosiy ishingiz yarim ishingiz bu yerda bo'lyapti. Lekin savol javob nima bu gaplarga ham joyda javob qaytaryapsiz-ku. Bu anjalilar o'shanaqa bo'ladimi yo oshpazlik darajasiga yetganda shunaqami? Asakalilar o'zlarini ham hozir javob. Hozir javob.
Demak, qadrli tomoshabinlar, mana piyozlar o'zimiz bilgan holatda ovqatga to'g'rashdi. To'g'raldi, endi qo'ziqoringa o'tildi. Qo'ziqorinni ham ko'ryapsizlar? Maydalanish usulini. Tengani har xil o'sha yog'larga deydi, qadoqlangan bo'ladi. Oddiy bozorda tabiiy sotib olingan. Qancha kishilar bu qo'ziqorin ko'p mazmun ko'rishga? Uni tusha ko'proq yesa shirinroq bo'ladi. Bu ham go'shti ta'mini beradi o'zi aslida. Qarang, ikkalasini birga bir qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Endi hamma odam har xil, bir xil odamlar vaqti bo'ladi, bo'ladi, vaqti bo'lmaydi. O'zingiz ko'rsatuv ko'rganmisiz? Ne görüp durarsın, gözüm düşken, lakin kızım borlarını sulardı, polisiniz. Şunu görüp, ben yaşadım. Çetlerle gelmiyor, daha da kesez bir maçta kürsat uçakırı, bir küçüğüyle bilirler. Diyor da hop de vardı bir o. Abi bu da, biz bastırıp köyden masakken, biz harikali haberiz var eken, değil mi? Sal sal bu. Hop, hop, şimdi kan bu bizim kahraman kızımız? Kahraman kızımız, onu, bana. Kıçkınası mı? İsmi ne? Şahlo. Şahlo. Uz ballardan işte? Ballardan tut. Oho. Üçte kız. Bitti o. Şula hamas ballarız mı? Üçte. Bana gülakçası. Lepbeğli kovrap. Bu kızlar izleyen ballar izleyen o kapşıcı orada yapken mısınız? Bunlardı bunlar. Katta kızın köprağı bunlardı. Oğluma. Bunlardı. Biz bunları küçük yani. Ovqat qilib bering, ovqat qilib bering deydi. Qilib bolalarga ko'proq ovqat qilib beraman mana shunaqa. Endi odam bo'ladi-ku, haligi farzandlari ham o'zining kasbida ketishini xohlaydi, qaysidir kasb egasi bo'lishni xohlaydi, o'z yoshligida o'sha kasbni egallamagan bo'lsa, siz bolalaringizni oshpaz bo'lishini yoki qaysidir kasb egallashni xohlaysizmi? Xohlayman, qarsiman. Qaysini sizga xohlaysiz? Qaysi bilan Shahro, qaysi bilan Zahro? Mana bu yami? Uyda Adi ovqat tayyorlasanglar, ovqatni oyiga tayyorlasanglar, qaysi bir kishidan chiqadi? Kimniki? Dadamniki? O'zi bolalar sotqadiga sal vafodorlik kamroq bo'ladi, lekin kim shirinlik bersa shunga o'tib ketib qoladi-yu. O'zi 3-4 oyda bir kilo ovqat tayyorlab bersalar dedi. Qolgan bet faqat oyiga tayyorlab bersalar. Darvozadagi sotilib ketdingizmi? Yaxshi uch olib ketdilar, bilasizlar. Qizlar itak uchlar. Bilardi o'zlar oshpaz bo'lishi kerak. Ha, uy bekasi. Ayol, uy bekasi. Endi bari ko'p o'rgataman, buni mana qilishsin, buni mana deb qilishsin deb o'rgataman. O'g'limi bo'lishini xohlayman. Bu halol kasb. Qo'lingizdan ovqat tayyorlab, buroyib, rahmat desiz sizga qancha sog'. Kasbingizni yaxshi o'rgansiz. Sevaman. Oshpazlik oson emas. Menim yarim doktor. Senga foydali, o'sha quvvat bo'ladigan taomlarni yeguliklar tayyorlashni bilish kerak. Keyin hammaning mijoziga topish kerak ovqatni yoqadigan. Endi buni yana bir ishlab olsangiz, silliq xamir bo'ladi. 2-3 marta har 15 minutda ishlab olsangiz. Endi qovurishni boshlaymiz unda. Demak, qadrli tomoshabinlar, qovurishni boshladik. O'rtacha, o'rtacha qizitib tashlaymiz. Mana shu ovqatni boshidan oxirigacha tayyorlasangiz, mana bu buyurtma tushdi, aytdingiz uni bizga buyurtma keladi. Buyurtmada qancha vaqt tayyorlaysiz? Buyurtmada tayyorlaymiz 10 minut, 15 minut, 20 minut. Xamir qorilgan bo'lsa, xamir oldindan tayyor bo'ladi. Oldindan tayyor. Xamir tayyor bo'ladi. Qolgan narsalari 15 minutlarda taxminan tayyor bo'ladi. Go'shtni tashlaymiz. Qancha vaqt qovuramiz uni? 15 minut. Endi qizarishiga bog'liq. Qizartirib sal.
ma biz chiqmay qilamiz, masalan, to'g'ri qozon kabob yoki bir qo'shib qo'ygan, nima qilib qo'yamiz? Yo'q. Bunga tusamadik-ku hali. Hozir sal turib solsa, yana shirin bo'ladi. Asosiy bu suv, suv ichib ketib qoladi. Sal qovurilsa. Sal tillaranga kirishi bilan piyoz solinyapti. Sarimsoq piyozni sovurib. Bora anasan. Sarimsoq. Piyozni sovurib. Sal piyoz o'lgandan keyin sarg'asi. Hozir bitta savolda, bu chala xom qilib pishiramizmi buni yoki to'liq pishiramizmi? Yo'q, to'liq pishiramiz hozir. Ha biz xamirni nima qilamiz? Xamir buni tayyor qilib dimlab olib qo'yamiz, tayyor qilib. To'g'ri, endi lag'manini qilib, lavshasini ustiga solamiz. Xolos tushunmadimi, lekin xamir hozir bunga hali qo'shilmas ekan. Yo'q, hali qo'shilmaydi. Bu qaylasini qilyapti hozir. Somsa tumshuqning ichiga solamizmi? Yo'q. Buni os tayyor bo'lsa ko'ramiz. Hozir aytsam qiziq qolmaydi. Yana tuz solsak ham bo'laveradi. Boshqa ziravorlar ishlatilmaydi mumkin? Ishlatiladi. Qanaqalar? Ko'rinib bo'lgan bor. Tayyor. Do'konlarda sotiladi. Ko'rinib. Tam berishga-da bu. Tam berishga. Somsa ham bo'laveradimi? Somsa ham bo'laveradi. Tuz bilan qilsa ham bo'laveradi. Men o'zim sog'im kelib solyapman. Bilishimcha ba'zi insonlar yoqmas ekan, chunki ba'zi insonlar uchun allergiyasi yoki ba'zi yangicha ta'mlariga uncha xush ko'rmagan odamlar noodatiy o'rganmagan ta'mlarni solishmas ekan-da. Kimgadir yoqmaydi, to'g'ri. Tovuq go'shtida qilayotganimiz shu solyapman buni. Yanada kuchliroq ta'm beradi. Mazasi ochiladi. Mazasi. Agar mol go'shti yo qo'y go'shtida qilganimda qattiq qo'shmas. Qattiq zo'r chiqyapti. Demak, qadrli tomoshabinlar, mana qaylani qovurib oldik. Bu ham bitta ovqat bo'ldi. Hozir endi asosiy o'sha xamir yoyish, xullas qalon boyagi jarayon kelganda o'rganasiz degan qismga yetdik. Buni yay olamiz endi chiroyli qilib. Xamir sal qattiqroqmi? Qatti, o'rtacha. Qadrli tomoshabinlar, jarayonlarni diqqat bilan kuzatib o'rganib olinglar, chunki bunaqa ovqatni o'xshashni ham biz avvallari ko'rsatuvimizda tayyorlanib ko'rsatmaganmiz. Keyin bunaqa oshpazimizga ham kamdan kam duch kelamiz. Odatda biz ishqiboz yoki shu o'zimizning milliy oshpazlar, ular ham kam oshpaz emas. Lekin avaz akamizni ham oshpazlik daraja bo'ladi, unvoni bizga xalq artistida xizmat ko'rsatgan, nihol deyiladi-ku, ko'proq tushunarli bo'lishi. Master oshpaz, eng yuqori oshpazlik darajasini eng cho'qqisiga yetgan. Nechtadir yulduzli oshpazlar bo'ladi, 5 yulduzli mehmonxona deganda 5 yulduzli oshpaz. To'g'ri aytdimmi? Kamtargina bo'lib, faqat o'sha nima deydi, xalqimizga xos. Nima deydi? Odatda bu hali kamtar. Xo'p, buni qatlamalarga yoyganda quyuq qilib yoyish kerakmi, xona mantiqida? Yo'q, joy yuqqa bo'lish shart emas. Уже
bo'lganman. Bir chaynaladigan zo'r bo'lish kerak-da. Yuvib qilsa ham holatini yo'qotib qo'yadi qaynagan. Ham qaynatiladimi? Ha, qaynatib pishiradi hozir. Pishirib. Shuqala tovuqli besh barmoq tayyorlamayapmizmi? Umr o'xshaydi shunga, o'xshash. Tokka, qara. Tayyorlasa boshqa chaqqat bo'lib chiqdi-ya. Demak, qadrlilar tomoshabinlar, yoyib olindi, ko'ryapsizlar qalinligini va ugra oshga xamir kesganda ko'rsatganmiz tayyorlashni. Keskan osh bor edi. Kuni ko'cha osh degan tayyorlaganmiz. Bunda ham xamir kesilgan xuddi shunaqa bu ham mana shu kabi kesib olinadi. Lekin o'sha xamiri mana ko'rib turibsizlar, ancha qalin. Suyuq ovqat bo'ladi, quyuq ovqatmi? Quyuq ovqat. Quyuq-a? Bu xorazmcha shved oshga o'xshagan bo'lmaydimi? Yo'q. Uni ta'mi bilakcha bo'ladi. Bilakcha. Xullas tayyorlasin ko'ramiz. Hozir kastrulkaga suv quyamiz. Lahma qaynatganda qaynatib olamiz bir qator. Olib sovuq suvni chaqib tovoqqa surib ustiga yana qaylani solamiz. Ha, ana endi ovqat tushunarli bo'ldi. Demak, bu jarayon unchalik qiyin emas. Xamir, lag'mon qaynatganlar yoki o'sha ugra oshni kesib, xullas xamir qaynatganlar biladi qanday pishishini. Suv qaynatsa bo'ldi. Bir qator qaynasa bo'ldi. Qaynasa solamiz bu. Lapshani solamiz endi. Hozir suzamiz, yuvamiz. Nimani yuvamiz? Lapshamizni. Ha, bir choy olish bor-da. Aha. Sovuq suvda shirasini yetkizamiz, muzda suvda yuvsa shirasi ketadi. Nima kerak u shirasini yetkizish? Yapishib ketmaydi bir-biriga lapsha. Ha, yopishmasligi kerak. Ishlab, sovuq suvda yuvsa zir ishlaydi. Tovuqni olamiz. Demak, bu jarayonni bir yaxshilab tushuntiradigan bo'lsam, ugra tayyorlaganmiz-ku yoki shved osh. O'shanga o'xshash jarayon bo'ldi, xamir jarayoni. Pishirishlarni aytmayapman, bu jarayon. Ustiga yuqorida tayyorlab qo'ygan qaylani tayyorlaymiz. Julenmidi? Julen. Lekin Julen bo'lsa, o'zbek tarixchisi ham bo'lar ekan, o'zbek ovqatlariga o'xshabroq ketar ekan u. Ya'ni o'xshab ketmaydi, aniqrog'i o'xshamaydi aniq u, lekin o'zbek ovqatiga yeta olmaydi u. Ha, bu yeta olmaydimi? Yetolmaydi, o'zbek ovqatlari.
Ya o'z yoqatlari to'g'ri shirin bo'ladi, lekin hammaniki o'ziga oy ko'rinadi, o'ziga. Ulardan so'rasiz, o'sha fransuz, italyanlardan, ularga bu yaxshi ko'rinadi. Xolasanglar qanday tomoshabinlar, mana shu qayla tayyor bo'ldi-yu, uni nonni kestirib, yarmini solib yesalar ham bo'ladi. O'zbekcha non ko'p bo'ladi, boshqa fransuzcha non ko'p bo'ladi, non o'zbekcha bo'ladi faqat. Xamir qo'ysanglar, mana bunaqa julen degan ovqat tayyor bo'ladi. Bo'ldimi aka? Bo'ldi. Ha, ko'kat. Oh, suvni bezatamiz. Ovqatlarni ko'ryapsizlarmi hozir? Tuturlari chiqyapti, ya'ni bug'lari chiqyapti. Aslida bitta shunaqa yoqimli hech chiqyapti bu ko'tarilayotgan bug'da. Tayyorlab ko'rganda bilasiz. Ha, olimjon to'g'ri aytgan ekan. Yuyilgan tayyor. Mana suvlar turibdi. Boya aytdilar-ku boshida ovqatga qarab turib, shu boshida qaynashidan qanday chiqqanini bilaman deb. Menimcha, taom tayyorlashga qiziqadigan yoki o'sha usta oshpazlarimiz ovqatni bezagi, shu turishini ko'rib, qay darajada chiqqanligiga baho berib ulgurishdi. Endi buni bilmaganlar tayyorlab ko'rganda baho berasizlar, yeb ko'rganda, ha, mazali ovqat o'rgatib berdim demakda. Avaz akamizga rahmat deysizlar. Bo'ldi? Jarayon tugadimi? Ana endi ko'rsatuvni tezroq yakunlash kerak. Eng so'nggi hayajonli lahzalar yetib keldi. Boya aytdim-ku, taom tayyorlashda 3ta jarayon bor. Birinchi mahsulotlarni tartib tozalab olish, ikkinchisi pishirish, bo'lsa eng oxirgi jarayon bu yeyish. Ana endi qadrli tomoshabinlar, uni oldin ko'rsatuvni yakunlash kerak. Menimcha bugun ko'rsatuvimizda tayyorlangan taomni mahsulotlarini uyda bemalol topsangiz bo'ladi. Kam xarj, juda ham arzon hamyon bor. Lekin oilaviy menyumizdagi yangicha bir taom tayyor bo'ldi. Dadas qanday ovqat qilay deganlarga bugun bemalol julen yeymiz deb buyurtmoqchilar bo'ladi. Tayyorlash ham qiyin emas. Mana umumiy hisobda olganda xamirni qorib qo'ysiz, ko'pi bilan 30 daqiqada, xamir qorishi bilan 30 daqiqada tayyor bo'lar ekan. Suvlarni qaynatib tayyor qo'yasizlar, biz tasvirga olishdan sal cho'zildik. Xullas, bu qanday ovqat ekanligini, mazasi qanday ekanligiga baho bermoqchi bo'lsanglar, albatta yaxshilab o'rganib olinglar va tayyorlab ko'ringlar. Ana o'shanda taom tayyorlash o'zi qiyinmi, osonmi? Xullas, yeb ko'rganda bilasizlar. Xullas, birinchi ovqatimiz tayyor bo'ldi. Usta oshpazimiz Avazbek akamizdan biz taomni o'rganib, bizni kuzatishlar davom etinglar. Mana shunaqa o'ziga xos bo'lgan mazali, nafaqat milliy, balki Yevropacha taomlar ham aynan sizlar uchun. Chunki sizlar har doim eng yaxshisiga loyiqsizlar. Biz sizga har doim eng yaxshisini beramiz. Demak, ikkinchi borda hali o'shancha tugamadi deyapsiz. Demak, yemak. We'll be right back.